Assalomu alaykum, Humoyun usta uz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, musofirda yurgan aka ukalar, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Aziz yurtdoshlar, Xudo xohlasa, mana o'zlaring ko'rib baho berishlaring mumkin. Yana bir fayzli xonadonga navbatdagi заказ bo'yicha tayyorlangan darvozani olib kelib, chiroyli qilib установка sini qilib berdik. Albatta, akalarimiz bizni YouTube'dagi kanalimizni ko'rishib, kanalimizni muntazam ravishda kuzatishib, o'zlariga yoqqan darvozani darvozalar katalogimizdan tanlashib заказ qilishganda, Xudo xohlasa, mana joylariga chiroyli qilib установка sini qilib berdik. Hurmatli yurtdoshlar, bu darvozamiz Andijon viloyati, Andijon tumaniga olib kelib o'rnashtirib berdik. Mana shu Andijon tumani, Зелёный мост ni oldidagi mahallaga olib kelib o'rnashtirib berdik. Albatta, videoni oxirigacha ko'rsalaring, darvozamiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Darvozamiz qanaqangi materiallarda yasaldi, qanaqangi краска lar sepildi, darvoza qo'ydirish maqsadida yurgan aka ukalarimizga kerakli, foydali bo'ladigan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Aziz yurtdoshlar, bu darvozamiz размер idan boshlasak, ma'lumotini, eniga darvozamiz 3,95 размер da bo'ldi. Darvozamizni bo'yi, xonadon egalari shu 3,5 metr qilib bering bo'ladi deyishdi. Bo'yi 3,5 metr variantda bo'ldi. Endi asosiy mana стойка lari 10 gollik, juda ham baquvvat holatda chiqqan. Uchlik стена li profildan foydalanganmiz стойка qismiga va tag qismiga, avtomobil kirib chiqadigan qismiga 10lik швеллер qo'yib berilgan. Endi, hurmatli yurtdoshlar, darvoza baquvvat turishida bir katta ahamiyatga ega narsa mana ichi tashi, mana shu qovurg'a profillari. 6 ga 4lik размер da 1,7lik стена li qalin qora profillardan foydalangan. Va полный mana profil bilan mana shu listi burchagiga vibralarni qo'yib, yanada bir darvoza chiroyli va baquvvat chiqishini hisobini olgan holda vibralarni qo'yib, juda ham chiroyli holatda qilib darvozani ishlab berganmiz. Hurmatli yurtdoshlar, bu darvozamizni listi ikkilik lista bo'lgan. Краска siga to'xtalib o'tsak, albatta, quyosh nuriga chidamli, 100% грунтовка lar sepilgan holda yaxshi sifatli devo краска lardan foydalanganmiz va ustiga матовый lak sepib, darvozamizni матовый holatda qilib o'rnatganmiz. Va tepa qismi, aziz yurtdoshlar, shu лазерный holatda bo'ldi. Albatta, havo aylanishini hisobiga juda ham chiroyli holatda qilib lazerda gul o'ydirib qo'yib berilgan. Va mana замок lariga e'tibor berib o'tamiz. Замок lari ham hozirgi kunda yaxshi xizmat qilib kelayotgan Zuber замок lardan qo'yib, albatta, резинка larigacha qo'yib, chiroyli qilib ishlab berganmiz. Va xonadon egalarining iltimosiga binoan mana shu o'rta дела lariga ковка gullarni qo'yib, endi har bir klientimiz o'zi bir xohish istaklarini bildirishadi va o'zlari ma'qul kelgan narsani buyurishib, albatta, xonadonlariga o'rnatishni niyat qilishadi. Va aytganlaridek qilib darvozalarni o'rnatib berdik. Hurmatli yurtdoshlar, shunaqangi sifatli temir darvoza qo'ydirish maqsadida yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, mana shu ekran ostida shaxsan o'zimni nomerimni qoldirib o'tamiz. Bemalol birinchi qo'ldan arzon va sifatli temir mahsulotlardan darvoza заказ qilib, xonadonlaringga o'rnatishlaring mumkin. Bizni manzil, aziz yurtdoshlar, Farg'ona viloyati, Bag'dod tumanida. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. YouTube ijtimoiy tarmog'iga kirib, aziz yurtdoshlar, Humoyun usta uz deb yozsalaring, bizni kanalimiz kelib chiqadi. Shu mana shu xonadonga o'rnatgan darvozamizga o'xshab juda ko'p viloyatlarimizga, tumanlarga olib borib, заказ bo'yicha darvozalarimizni imkon boricha chiroyli qilib olib borib o'rnatib kelyapmiz. Va har bir o'rnatgan darvozamizni qo'limizdan kelganicha chiroyli qilib, o'zimiz shu boricha ishimizni video rolik qilib, mana shu darvoza qo'ydirish maqsadida yurgan yurtdoshlarimiz birinchi qo'ldan arzon va sifatli qilib darvoza buyurishsin deb, o'zimiz kanalimizga shu 3 minut, 4 minutlik video qilib joylab boryapmiz. Va u videolarimizda, albatta, har bir o'rnatgan darvozamizni qanaqangi materiallarda, qanaqangi narxda o'rnagan bo'yicha ma'lumotini berib joylab boramiz. Albatta, kanalimizga obuna bo'lib, kanalimizdagi videolarni bir qator kuzatib chiqib, ko'zdan kechirib va o'zlaring qanaqangi darvoza qo'ydirish kerak, albatta, bir qarorga kelib, bizga aloqaga chiqib, bemalol заказ berishlaring mumkin. Hurmatli yurtdoshlar, ishlarimiz yoqqan bo'lsa, videolarimiz yoqsa, bittadan layk bosib, albatta, sizlardan iltimos, har bir layklaring, подписка laring bizni kanalimiz rivojiga, mana shu mehnatimizni qadrlab, shu chiroyli olgan videomiz kengroq tarqalishiga juda bir katta hissalaringni qo'shgan bo'lasizlar. Va albatta, o'zlaringni qiziqtirgan savollarni Kommentariyada bir izohda qoldirib yozib o'tishlaring mumkin. Hurmatli yurtdoshlar, rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.